bu futbolimizni ichida chidab yurgan muxlislarga ham besh baho qo'yish kerak. Xudo ko'rsatmasin, bular ko'rayotgan futbolni keyingi avlod ko'rmasin. Hamma o'zini davrini futbolini maqtaydi. Mana sizni davringiz mana osilib turibdi. Hozirgi futbolchilar hurmat qilgan holda aytaman, 10 yildan keyin men osilib turadi deb o'ylamayman bularni. Abramov bo'chirki maydonni ikkinchi polovinasi, ikkinchi yarmida, bu yarmida emas. Biz ko'p gol o'tkazamiz. Bizda o'sha murabbiylarni tayyorlash tizimi juda xato. 200 million podyomni, 500 million, 1 milliardgacha podyomni olganlar bo'ldi. Sen murabbiy bo'lmoqsan. Bu yerda litsenziyalar ham kameraga ham yetmaydi. Printerdan chiqarib berilgan diplom. To'g'ri. Men istagan odam bilan sporlashaman. Qo'shing. Agar bizda futbol murabbiylar shkolamiz kuchli bo'lgan, hech bo'lmasa Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonning murabbiylarimiz bo'lishi kerak edi. Oxirgi ikkita o'yinimiz qanaqa bo'lgan? Avstraliya 6-0, Koreya 3-2. Bu maqtanadigan natija emas, Osiyo Kubogi 2011. Yoshni soxtalashtirish hamon davom etayotgan bo'lsa, Mamitda Akmal Xolmatov 43 yoshgacha futbol o'ynadi-da. Boryapti. Sizni fizkulturniy obrazovaniyingiz yo'q, siz litsenziyaga o'qib qolmaysiz, deyapti-da. Ota-onalardan pul yig'adi. Nimaga yig'ayapsan desa? Hakamlarga ishlataman deyapti. Yangi murabbiy bo'lib 1 million 700 1 million 600 ming maosh olaman desa, siz 6-ta guruhga bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. U borku Gvardiola ham ishlamaydi buni, Mourinho ham ishlamaydi. Har bitta bolaga 10%dan yil davomida ustama haqqi oladi. Mana nima uchun bu musobaqa buzilgan. Shundoq ham kuchli asosiy tarkib a'zosi o'shanga iltimos qilgan, majburmiz. Agar Mamitda mani shotimda ortiqcha 10 million bo'lsa, terma jamoani yuborishga. O'sha Farg'onaga ham hech kimga murojaat qilmay, meni ham bet bormam da. Italiya murabbiyiga O'zbekiston Kubogining finaliga Olmaliq bilan Paxtakorga tushdi-da. Bir mashitda o'tiraman, men tushunmayman o'yinga deb. Ko'rsat, televizorda ko'raman. Birinchi taymdan keyin telefon qilib, meni olib chiqib ketdi. Maydonlarimiz Toshkentda qurilish bilan bor. Maydon 1 yildan keyin kelasiz Toshkentga do. Yozgi kunida ham Toshkent shahar chempionati soat 2 da bo'lardi. Iyun-iyulda. Hamma o'ylaydi, Odil Ahmedov akademiyasidan keladi, bolalar saniydi, 200 mingga ko'paytiradi, o'zimizni Samvelni so'kishadi, Abramov, Qosimovni, bizani so'kishadi. Vaholanki, men bilan pulini saylaga ishlatyapmiz. Men Mamitda 2-3 ta bolani musobaqaga homiy qidirib yuribman. Futbolkamiz yo'q. Anetda yonimizda maydonda o'zbek futboliga zarracha foydasi keyinchalik tegmaydigan odamlarga 300 million 400 million ko'z oldimizda bo'ladi. Assalomu alaykum. YouTube kanalida Football Time orqali sizlar bilan ko'rishib turganimizdan mamnunmiz. Ikki hamkasbning bir-biri bilan suhbatlashishi qandaydir erishtirilishi mumkin, lekin Nodir Xo'ja Yo'ldoshev futbol ichidagi shunaqaki nazariyotdan o'sha amaliyotga o'tganiga ancha bo'ldi. Sababi bolalar futboli o'rtasidagi musobaqalar o'tkazish, bugungi kunda mana futbol assotsiatsiyasidagi faoliyati, qolaversa Odil Junior futbol maktabini yuritish, umuman mana shuni hammasiga vaqt yetishi, shu sizni misol uchun futbol nazariyotchiligiga kirib kelishdan avval futbol ichida ishqiboz sifatida tanilgansiz. Paxtakorda ashaddiy ishqibozlardan biri sifatida. Endi bugungi kunda hammasiga ulgurish qanday yuz beryapti endi? Assalomu alaykum, avvalo koshonamizga xush kelibsizlar. Toshkentda ko'rib turganimizdan xursandmiz. To'rettis muxlislar etapidan boshlab chiqdik. O'zim ham ko'pincha masalan o'sha o'zimizni saytga xodim olayotganda fan klublardan qidiraman ko'pincha xodimlar, yosh xodimlar. Chempionat tarziga, ha, masalan hozir o'qiyotgan bo'lsanglar, Abdulaziz degan bolamiz ko'p intervyular qilyapti, agar kuzatayotgan bo'lsangiz. Bunyodkor fan klubida bo'lgan. Fan klubga begona bola kelmaydi-da. O'sha oliy ligani qiziqadigan bola keladi. Masalan, zo'r jurnalist bo'lib turib, bizani futbolga qiziqmasa, undan bizni sifat ololmaymiz-da. Endi bu futbolimizni ichida chidab yurgan muxlislarga ham besh baho qo'yish kerak, qo'pol qilib aytganda. Hozirgi futbolimizni saviyasidan kelib chiqib, sizni ko'rgan futbolni men ko'rmadim, men ko'rgan futbolni hozirgilar ko'rmayapti-da. Endi xudo ko'rsatmasin, bular ko'rayotgan futbolni keyingi avlod ko'rmasin emas, bizani futbolni ko'rsin deb mana bolalar futboliga kuchli hozir yo'nalish tashlayapmizki, bir 10 yil o'tib mevasini beradi-da. Bu 3 yil 4 yildan keyin emas, shu 7-8 yildan o'tgandan keyin kelajak avlod o'sha siz
ko'rgan saviyali futbolni ko'rsa. Rostdan ham shunaqa hamkim, hamma o'zini davrining futbolini maqtaydi. Bizdan katta avlodlar ham bizni davrimizda zo'r o'lgan deydi. Siz o'sha hozirgi nima, mantiqiy savolda. Masalan, sizni davringizni sanaydigan bo'lsak, o'sha Mikhail Fyodorov, Kechinov, Pyatnitskiy, Qosim Shkirilan gullagan paytda bizani davrimizni sanab bering. Server Jeparov, Odil Ahmedov, Genrix Soliyev, Qojiyev, Kapadze. Bu hazil o'yinchilar emas-da. 10 yil 15 yildan keyin mana shunaqa osiladigan saviyadagi o'yinchilar. Mana sizni davringiz mana osilib turibdi. Hozirgi futbolchilar hurmat qilgan holda aytaman, 10 yildan keyin men osilib turadi deb o'ylamayman bular. Hozirgi Superligamizdagi o'yinchilar. Lekin ularda ham ayb bor deb to'liq ularga ayb to'nkamayman. Bizda shunaqa davr bo'ldiki, o'sha 40 yil oldingi davrdagi o'yinchilar nimaga yaxshi bo'lganki, murabbiylar o'rtasida raqobat juda kuchli bo'lgan. Shkolani metodikasi bo'lgan. Har bitta klub o'zining uslubiga ega bo'lgan, o'sha Dinamo Moskvaning uslubi bo'lgan, CSKA, Spartakning tiki-takasi o'shandan bo'lgan. Dinamo silovoy futboli, Shaxtyor o'sha paytdan texnikni futbol. Paxtagor endi hammamizga ma'lum komanda. Har bitta komandani yoki Neftchi Bakuni ham qanaqadir o'zini o'yin uslubi bo'lgan. 90-yillarga kelaylik, Neftchini Sarkisyanning uslubi bo'lgan, Jalilov uslubi bo'lgan. O'z paytida rahmatli Mahmud Rahimov uslubi bo'lgan. Har bitta murabbiyning uslubi bo'lganda, hozirgi futbolimizni ko'raylik. Ro'zqul Berdiyev pochirki ko'rinadi. Birgina boshqa hech kim ayta olmaymiz. Qosimov pochirki Volkov bilan baham jihatli holatda o'sha yani mavsumga to'g'ri tayyorlanish uslubi ko'rinadi. Abramov pochirki maydonning ikkinchi polovinasi, ikkinchi yarmida. Bu yarmida emas, biz ko'p gol o'tkazamiz. Chunki orqada Abramov qanaqadir o'ynatishi bilmaydi yoki hujumga ishonadi. Bizga hali unaqa Bavariyaga o'xshab Barselonaga 7 ta gol ura olgan komanda emasmiz. Xotirjam 4 ta gol o'tkazib qo'ysa, ya'ni 7 ta golimiz bor bo'lsa-da. Shuning uchun bu nimaga bunaqa tizim bizga yetib keldi? Yetib keldi emas, bunaqa saviyaga tushib qoldi. Bizda murabbiylarning malakasi qotib qoldi. Hamma hozirgi murabbiylar o'zimiz akalarimiz. Kecha rasm olib yurgan paytimda kimdir paxta ko'rdi o'ynatdi, kimdir nazar oldi, kimdir bunyod ko'rdi. Hammasi bilan hurmat qilamiz, aka ukamiz. Lekin bizda o'sha murabbiylarni tayyorlash tizimi juda xato. Chunki hammamiz bitta qolipdamiz. Hozir Oliligamiz, Superligamizda 10 ta jamoani o'yinlarning bir xil. Oldiga 7 ta pas o'ynaydigan kecha mana hozir uyimda 6 ta bola turibdi. Viloyatli bolalar. Imkoniyati yo'q ko'pan. Biz nima qilamiz? Odil bilan endi begona odamlarning uyiga joylamaymiz-da, musobaqaga yaqin bolani olib kelamiz. Uyimizda turadi, ko'rpachalar solib qo'yamiz, yotishadi, ovqatini qilamiz, yediramiz. Bu Odil junior maktabiga doir ekan. Ha, Superligani haftor o'yini bo'yapti. O'yin bo'lyapti-da, sportkamni bunda qo'ydim-da. Ko'rasanlarmi dedim. Turayasin-da işte bola. Qani sanalaring-chi dedim, 5 ta oldingi pas o'ynasha olarmi ekan dedim. Qaysi jamoaligini aytmayman. Lekin hamma jamoa deyarli shunaqa. 6 ta pas bo'ldi bitta jamoa dedi. Lekin bolani gapini eshitsiz, ikkitasi pas orqaga bo'ldi, uni hisoblamaymiz dedi. Ani himoya yarim himoyachi o'tdi dedi, oldiga xot qila olmayapti dedi, orqaga beradi. Uni hisoblamaymiz. Bu 2008-yil bolani gapi. 12 yosh. Kecha shu bolalarni ofisga olib bordim. Abdulazizga uchtasi keldi, ikkitasi termizlik, bittasi farg'onalik. Men bulardan ham intervyu oldim. 7-8 yil o'tib, senga intervyusini beradi, zo'r bo'lib ketsiz. Keyin biz nimaga jahon chempionatiga chiqa olmaymiz, savol berdi jurnalist. Chunki biz hali kichkinamiz dedi. Javob sifatini qarang. Men lol bo'ldim. Nimaga desa, chunki biz hali kichkinamiz dedi. Endi bular ham keyinchalik hozirgi sifatga tushib qolmas uchun bizni hozir harakat qilib yotdimiz murabbiylarni yoshlardagi murabbiylarni saviyasini oshirish bo'yicha-da. Shu bo'yicha O'zbekistonning eng og'riqli nuqtasi shu. Biz millat tikmaylik chetdan kelib bizani murabbiylarga bilim berib, mana shu yerda istiqbolli, iste'dodli murabbiylar hech bo'lmasa bir oyga o'sha yerga olib ketmasa, Germaniyaga, Ispaniyaga, Belgiyaga farqi yo'q. Bizda nima bo'lyapti? Futbolchi faoliyatini tugatyapti.
Urum basanlar ligasi ham borib o'tirmayapti-da. Qaysi murabbiyga yordamchi bo'lyapti-da. 2 yildan keyin bosh murabbiy. U futbolchi Saudiya Arabistonida. Futbolchi 7 yoshdan to o'sha pul ishlashga davr 20 yoshida pul ishlashni boshladi. Endi 22 yoshda. Endi omadini bersa 17-18 yoshda ishlaydi. Lekin ungacha bo'lgan 12-13 yil mehnatda o'tadi, xarajatda o'tadi, to'g'rimi? Musobaqasiga ham ota-ona hisobidan borsa, butsini ham ota-ona bersa, futbolkani ham hammasini ota-ona hisobidan borsa, murabbiy ham xuddi shunday qiyinchiligini ko'rib olish kerak. U to'g'ri, san 200 million podyomni, 500 million, 1 milliardgacha podyomni olganlar bo'ldi. Oyiga 100 million, 200 million topadigan futbolchi. Buni tugatdingmi? Bo'ldi, seni yulduzli holating tugadi. Sen murabbiy bo'lmoqchimisan? Murabbiy bo'lmoq. Noldan yana boshlaydi. Navbatdagi bosqichga qadam qo'yding. Darhol murabbiy bo'lib, yana o'sha millionlarni davom ettira olmaydi. Bu bo'lmagan narsa-da. Xuddi futbolchilik faoliyatingda pul ishlagan davrgacha 13 yil, 14 yil mehnati bo'ldimi? Murabbiylik faoliyatdan hech bo'lmasa 4 yil, 3 yil sabr qilib turib, masalan, puling bor. Futbolchilik faoliyatini ancha yildan qilib bermayapti klub. Bu klub qilib bermayapti degani bu sen bitta saviyada qolib ketishing kerak degani emas. Sen murabbiy bo'lmoqchisan. Sen o'zingga o'xshagan futbolchi tarbiyalama. Sen pulingni halollab olmoqchisan. Shunda hamma narsani yig'ishtirdi. Kitob o'qidi. Litsenziyani mayli ol bo'ldi. Bo'ldi litsenziyani ham kameraga ham aytaman. Printerdan chiqarib berilgan diplom. To'g'ri. Men istagan odam bilan sporlashaman. Agar bizda futbol murabbiylar shkolamiz kuchli bo'lgan, hech bo'lmasa Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonda murabbiylarimiz bo'lishi kerak edi. Hech bo'lmasa Bangladeshda, Pokistonda murabbiylarimiz taklifla bo'lardi. Hech bo'lmasa. Nimaga paytida birodar Hasanovichda bo'lgan? Nimaga Rustam Akramov ishlab kelgan? Bahodir Ibrohimov. Bahodir aka nimaga ishlab keldi? Chunki ularni metodikasi shkolasi o'sha Labanovskiyni programmasini mukammallashtirilgan holda Osiyoda bizga talab bor edi. Hozir bizam murabbiylarga Osiyoda talab yo'q. Qo'shni Qirg'izistonda talab yo'q. Bitta Aki Usmon Tojikiston terma jamoasida ishlayapti. Nimaga Regarda bizani murabbiy? Nimaga Pomirda yo'q? Nimaga Istiqlolda yo'q? Nimaga hech bo'lmasa o'rta miyoni tojik qirg'iz klublarida o'zbek murabbiylarga chaqiruv bo'lmayapti. Pro litsenziyani ro'yxatini oling, 30tadan ko'p. Bor yo'q 14-15 tasi ishlaydi. Qani qolganlar? Nimaga ular hech bo'lmasa ikkinchi murabbiy emas? Qaysidir qo'shni davlatda yoki qaysidir chempionati juda saviyasi past chempionatlarda ham emas. Masalan, Bangladesh chempionati ko'pchilik mensimaydi. 20 mingdan 50 ming dollargacha oylik beryapti. Ularga bunaqa murabbiy kerak emas. Ular o'zini futbolga shunaqa katta pul tikishni boshladimi? O'zini futbolidan ancha baland saviyadagi murabbiylarga ehtiyoj seza boshlash. Lekin ungacha bo'lgan davrda nimaga bizam murabbiylar bor? Bizam murabbiylar yomon emas. Ular hammasi zo'r futbol o'ynadi. Hammasi kallasi narsa bor. Bizada murabbiylarni yetishtirib beradigan tizim noto'g'ri. Nimaga? Bizada pro litsenziya, A litsenziya, B litsenziya bo'ladi. Nimaga Ispaniyadan kelib murabbiy modul o'tmaydi? Nimaga Italiyadan trener kelib qaysidir modul o'tmaydi? Nimaga hammasini o'zimiz o'qitishimiz kerak? Biz shunchalik zo'rmizmi? Shunchalik zo'r bo'lsak, nimaga Osiyo chempionatida shu yillar davomida 3-chi o'rinni olmadik? 4-chi o'rnimiz bilan maqtanamiz. Oxirgi 2 ta o'yinimiz qanaqa bo'lgan? Avstraliya 6-0, Koreya 3-2. Bu maqtanadigan natija emas, Osiyo Kubogi 2011. Iordaniyani qanaqa qiyin tutganmiz? Hamma Timur Jo'rayev Avstraliya bilan o'yinda yomon edi. Iordaniya bilan Timur Jo'rayev ikkinchi taymda tushmaganda biz 3ta gol o'tkazdik. O'yinni istagan odam zapsiz ko'rsam, Timur Jo'rayev bo'lmaganda o'sha o'yinda Ulug'bek Boqoyev 2ta gol urgan o'yinda. Oxirgi 20 minutda Iordaniya O'zbekiston o'yinini ko'ring. Oxirgi 20 minutda Iordaniya bizni ezib qo'ygan. Siz optimistik tarzda ba'zi fikr bildirdingiz. Masalan, hali 2008-chi yilda tug'ilgan bolalar hali biz davrimiz kelmadi degan gapni aytyapsiz. Lekin agar hozirgi darajada ishni yuritishda davom etadigan bo'lsak, misol uchun, har bir musobaqada o'rin, masalan, bolalar o'rtasidagi o'rin asosiy o'ringa chiqsa, hakamlar asosiy o'ringa chiqsa, hakamlarning beadabchiliklari yo'q, o'zlari xohlagan ishini qilsa, yoki turnirlarda nomigagina o'tkazib,
hiç kimge ya ki yaşta sahtelaştırış hemen devam ettiyken bu biz kaçan. Bu, ben o ballardan hem kütme yapman eğer buna kadar ketişte devam ettiyken bu sefer. Sizi hatırız, uğrarız. Benim hatırım bu. Bana 2017 yıl kulüp kıyken bulsak, oldun fakat müsabakalı 30 yürürdüm de, Murabi'nin mehnetini bilmezdim. Bolanın mehnetini bilmezdim. Teşkil kılardım. Hakem koyardım, kubukunu verardım, bolla kursan kim yığılırken, kim kulgen farkı yok, o tarz giderdi de. Uzun kulüp kıyamdan ki, onun arkası değil, mehnetini kurdum de. Mesela hazır altısında bolu uyumlu durdu. Yapman ki, nümege durdu. Şu bolu imkaniyeti yok, peki yakşı bolu. Onge kimdir imkaniyet veriş gerek. Ertegi zor bo'lib ketadi. Ertegi menga mashina beradimi, telefon beradimi, u xudo biladi masalan. U o'zini, hammani o'zini vijdoniga. Lekin biz uni o'ylamaymiz. Hali bu shunaqa darajaga chiqadimi bilmaymiz ham. Lekin kimgadir kimdir imkoniyat berish kerak-da. I meni mashg'ulotlar davomida yaqinda bitta turnirda qatnashib keldik. Hakam bilan o'zim yomon uni qo'ydim. Murabbiy 1 yil qiladigan mehnatim bitta xushlikni sindiradi. Bit u ko'rmaydi u qanaqa mehnat qildi, anetdi bolalar ruhi cho'kinib sinib. Eng katta ta'sir doirasi mana bolalar futbolida hakam edi. Bolalar ruhi cho'kinib u futboldan ketib qolishi ham mumkin. Bilib bo'lmaydi. Masalan depressiyaga tushadi, golim hisoblanadi, baribir bizni yuta olmasa ekanmiz deydi. Talant bola ertadan uje boshqa kasbga yoki boshqa sport turiga o'tib ketadi. Bo'ldi, O'zbekiston bitta iste'dodni yo'qotdi. Bizda iste'dod 1000 ta, 10000 ta emas-ku. Bizda har bir yo'qotiladigan iste'dod Orol'da su bilan teng kuchi. Mana Orol'ning qurishi fojia, to'g'rimi? Nafaqat bizga, dunyo fojiasi. Bizda ham o'zbek futbolida masalan 13-14 yoshli bolani jarohat olib qolsa yoki futboldan ko'ngli qolib tugatorsa yoki ota-onasi shu butsisini olib bera olmasa, turnirga xarajatini qilib bera olmasa, shu bola futbolni yig'ishtirib qo'ysa, biz katta narsa yo'qotgan bo'lamiz. Biz hali Braziliya emasmiz. Biz hali Serbiya Belgiya emasmiz. Iste'dodlarimiz ko'p, to'g'ri, lekin qaysi yoshgacha? Bu yerda ham boy gap keladi. Futtani Pro Lig, Pro B, C, E, A litsenziyasi bo'lganda, C litsenziyasi qanaqa berilyapti hozir? Eshitib yurasiz. Mana yerda Akmal Xolmatov 43 yoshgacha futbol o'ynadi-da. Boryapti. Sizni fizkulturniy obrazovaniyingiz yo'q, siz litsenziyaga o'qib qolmaysiz deyapti-da. Hurmat qiladigan bitta ikkita tanish odamlarim bor, o'zim aka-ukamiz. Lekin futbolga umuman aloqasi yo'q, selitsenziyaga o'qiyapti. Ilhom Suyunov, necha karra O'zbekiston chempioni? Osiyo chempionatida qatnashdi, Liga chempionligida ishtirokchi. Fizkulturniy yo'q, selitsenziyaga o'qib qolmaysan. Timur Joray, butun boshli MDF kubogini yutib bergan Paxtakorga. Yo'q, san o'qib qolmaysan, sanda fizkulturniy yo'q. Akmal Xolmat 43 yoshda majbur kirdi institutga bu yil. O'zini o'g'lidan ham kichkina bolalar bilan endi o'qiydi. Yana sizga boshqa misol ham keltirishim mumkin. Mana To'raqo'rg'ondagi shu Xayrulla Karimov, Anvar Soliyevlar tayyorlagan murabbiylar aynan mana shu litsenziyasi yo'li uchun chetga chiqib qo'yishdi. Ahmoqona yondashuv bo'ldi. Endi u odamlar hozir yo'q. Hozir sal o'zgartirish bo'lyapti. Lekin hiç kaçan şu sal o'zgartirishdan tub islohotlar qilib yuborganmi yillar kerak bo'ladi. Biz endi sal muyulishdamizdi. Ani Akmal patrini otganingizda chatga Qo'qonga to'g'riga Namanganga, Namanganga chatga to'g'ri qaro, to'g'riga Qo'qonga ketdim. Shu o'rtada turibmizdi. A biz ikkita yo'l turgan joyda vodiyga kirishdi. Biz o'rtasida qolib ketgan edik, ya'ni uch burchi joyda mashinada taqalib turdik-da. Çünkü başımda yürür, maşın arkaya yürürdü, büzülürdü, büzülürdü. Doğru otururken çap on yolu görmedi bizi. Hemen halatta havardar. En kızıdı bir tane mesele. Mesela müsabakaya gittikken, bollar ortasındaki müsabakaya gittikken mürabbi otonlardan pul yığadı. Demek ki yapsan ise, hakemler işletemem diye yaptı. Demek ki hakemler mazuz ki kendi bırakmamız. Bizde ona kadar narsalar yok, resmi gap ki kendi. Bizde hemen o ya tek kişi de gelen gaplar asası oraya çıkıp alardı. Bu yıl bu narsa 2017 yil geçe tasavvur qilolmasdiz qanday holat dedi 17 yil geçe katastrofa edi. Mesela bularning boshlig'i bor edi. Federatsiyada ishlamaydi u boshliq. U boshliq qanaqa boshliq? Hamma bo'lsin ham murabbiyni taniydi. Hamma uchun u mana shunaqa odam edi. Davay 2003-lida bu yil san 4 ta liga kirasan.
2003'lerde. Her müsabaka başlamayken ben de bu attı. 2004'lerde sen anetti müsabakada torterler. Botti nerede, botti tutuş geçsin, nerede rafkeni o müsabakadan alırsın. Bu kadar tamamlar geçe alamaz mı? Kop bu, bu Respublikan'ın olması. Ondan önce bulardı. 2017 yıl bitti, Murabi Cabr dedi ki alıp yaz verdi. Yaz verdi. Ondan ben bu müsabakanın tizimini bilmezdim. Çünkü bize şehir şampiyonatımızda Nerbafke degen narsa yok. Men o'tkazadigan musobaqalarda Nerbafke degen tizim yok. Hiçbir hakemgen çıkmaydı, murabbiy kelib plan pırla getirmeydi. Bize çizdi, festival kılıp o'tkazadigan narsamızdı. Bu musobaqani ben içiden kaçman çöndüm? 2019 yıl o'tkazdi. O'zim Toshkent terma jamoasi 2006 yıldan Navoiyga bordi. Tarkibimiz boshqalardan 2 karra kuchli, 1 karra emas. Çünkü bu Toshkentda şehir şampiyonati bor. Rakabet küçülü. Birinci mette şuna kenge tanılı buldu ki Terme Camangı Cahangır Usman filan Bünyatkar Adal Ahmet Akademiyası'nda 2006 murabiyi filan ana kanı koydum. Bünyatkar 2006 murabiyi Uluğbi Bakıyıf. Çünkü ikili kemende Toshkent'in alt kemendesiydi. Kim bülege tellaş kokunu bülege vermedim. Serveri Cepar Terme Camangı trener bu geldi. 2006 ile. Serveri dedim sanat borku veresiniz. Halis, halis böyle. Hemen kemandana bitti, cahaya girdi, oynatıydı. Ben bir 30'da böyle terli aldım. Şimdi, ulamına bir hattı zıborku dedi. Ki, ahir günü 18'leri terli aldım. Gittim oraya bir yol. Yani tasavvuk olsun, hem maraleşken, neytral, terime cevabı küçülü böyle dedik. Otke vardı, birinci tur. Üçteli kemandana çıkıp aldı. Ancan Buhara, Toshkent. Ancan birinci gün bize dam alamayan kaldı. Ancan sensasyon açtı, bu kalan yutup koydu. Başlandı ki işe. Biz Ancan 8 milyonu, 9 milyonu yuttuk. Kızıl avamız, kattandı, yocayla. Çekletişti, çürmeyen bende mi bu atken? Aklım yetmiyordu dedi. İlkem, iki gün aldım, mandat bu geldi. Ben çette turma, mandattan tutuzdum dedi, vallahi dedi. Toshkent yine bir hafta kereyemezse dedi. Turuş dedi ama, o zaman anakası buladı bu lan. Nadbafke kereyemez, lakin kubuk kereye dedim. Nadbafke silege kubuk menge dedim. Kim? Sındır sındır başlamadı. Kim? 19. yıl. Ortada bir günü buldu bize. Ben kep geçişim kereye. Sıroşin iş oldu. Aşkın kep geçtim. Trenere. Ay kelmesin bu mide. İz iş oldu. Ay gitti. Kim? Roşan eke mal yıkırdım. Ne Roşan eke maşin akı boğattı dedi. Ulan haber yok. Bu nasıl? Kim? Yerim atıp nazar tuttu. Roşan eke kırdım. Okey, maşina tutmuyor dedi bu otu. Yani sırası kadınla çakırdılar, şükürlenişi başladı. Yani otu gap yetti borgen ki borsam kamerayı tayyilat koyuştu. Bana bize zarf sık koydu ki hiç hakem işini örgendi. Anakı yok hakem dedi. Ama bu da örgendi. Ben hem oyunu diskini kuramadım. Hem oyunu analiz kılandı. Turbiyer olaysa ben dedim. Beni kemenden gibi bir lotken sarı koydu. Boş kemende de epizod olsa FIFA qoidasi o'zgarib qoldi. Hamma kamandani bir kalla ustun yutdi, gap unda emas, o'ldirishga harakat qilishadi. Nafs diyorligi. Nasim Shoyev bir kunni telefon qilyapti. Shaxsan tanishmasin shu paytda. Nodir chotdi, podozreniyam bor, menga chiqishadi. O'yinni berish so'ra. Yoki bermasanglar biz o'zimiz ham qolamiz shu bari. Keyin oka dedim, men ertalab o'yiningizga boraman. Kuraman. Ezi şoktu karşı. Kim şunu da açtı bunu. Hakem de şunu da açtı. Kameran kurulsam mı? Liç ne uzun şu kullanım asam ben şu kullanım. Kim işte bu tür ne uzun gerçi. Nasıl ne ki yutu oldu. Sensasyon. O da tüksüz idi. Nispeten tüksüz idi. Yutu oldu. Şunu da şunu bir ettim. Bundan sonra kim kirgenden ki Mamrak Sait Kosim fazla departamenin başlığı Detski futboludu. Ancak gelmeyi, Mamrak'ı zor adam. Bu yıl ancak iş kılıştı. Şakırtları var Mamrak'ı dedi. Böyle bu yıl şu temanı ancak koydardı. Bu yıl kurs teması bir tane 100% sözel aramız ki. Elbette. Nisbeten, otkenge nisbeten, bu yıl ki maşı Respublika müsabakası, maşı Federasyonu Bolligi Rahmet işçti, desit kılıştı, tepesi de özlüğü duruştu bu yıl. Yani öz durgenden korkadıyam ki. Anı iş kılış şey yok ki. Uşaştı ya, korkutuştu ya. Bu yıl anca tozu öptü.
Lekin shunda ham bo'ldi. Ani o'rgangan ko'ngil o'rtanmas edi. Bo'ldi, uni tup tozalab yoramiz. Lekin bu yerda hamma narsani hakamlarga to'ng kap qo'yish noto'g'ri. Chunki bizda bo'simlarda maosh juda past. Judalik past. Masalan, siz 2 guruh shakllantirgan taqdiringizdagini 800 ming olib olasiz. Bo'simda ishlasiz. 1 million 200 ming maosh olishingiz uchun siz 4 guruh shakllantirishingiz kerak. Yangi murabbiy bo'lsangiz. Agar uni yildan yilga o'tkazsangiz, guruhlaringiz kamayadi. Ularning umiga 1, bittaga 1 degan tizimi bor o'zini. Yangi murabbiy bo'lib 1 million 700, 1 million 600 ming maosh olaman desangiz, siz 6 guruhga bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. U bor-ku, Guardiola ham ishlamaydi buni, Mourinho ham ishlamaydi. Timbole bu yoshlar futbolida bu bittasi qanaqa effektlar bermaydi foyda. Biz fatam olamiz. Maydonlarimiz kechqurun projektor bilan bo'lsa, yozda bechara murabbiy 2da ham 3da ham treningovka qiladi. Azobda. Bular o'sha musobaqani polufinaliga chiqsa, har bitta bolaga 10% dan yil davomida ustama haqqi oladi. Mana nima uchun bu musobaqa buzilgan? Agar biz murabbiylarni maoshini to'g'ri qilib qo'ysak, nadbavka degan narsani olib tursak, u musobaqa shunchaki o'ynab kelish uchun bo'ladi. U shunday bo'lish ham kerak. Masalan, bizda jamoalar bir-biron hakam kelmadi, o'yinni to'g'rilab beraylik. Murabbiyning o'zi boradi ularga. Mana muammo qayerda bo'ladi. Masalan, bu yil 6 musobaqa 5tasini Toshkent yutdi O'zbekiston klubi. Bu rekord qo'yildi. 10 oy oylik olmasdan turib O'zbekiston rekordini o'rnatdi. Bironta hakam kelmadi bizning oldimizga, o'yinga simpatiya qilib beraylikmi, xarajati bor, unaqa nima, murabbiyning o'zi boryapti-da. Mana qatta muammoimiz bo'ladi. U o'zi bormaydi, qachonki uni maoshi o'sha nadbavkasiz o'sha holatda bo'lsa. Iqtisod asosiy o'ringa chiqadi mana. Turli yoshdagi terma jamoalar nazarda tutyapman. Ana bolalarda iqtidorli bolalarni olamiz deyishadi doim ham. Masalan, qop ketishini yaxshi bilasiz. Iqtidorli har doim ham olishmasligini. Jahon chempionatiga o'ynab kelishganda qaysidir yoshdagilardan buni aytib o'tmoqchi emasman, hozir to'liq Spark bergan har bitta bolaga futbolchiga. Berganda keyin shu futbolchilarning bittasini otasiga oshnalari kelib aytishganki, "Ha, o'g'ling Spark olibdi. Yumelimi bir boshqa bermaysanmi?" desa, hali otani javobini qarang endi. O'g'lim mana shu bitta Sparkni olguncha men murabbiyga 2 ta Spark pulini sarflab bo'ldim deyapti. Endi bu hozirgi aytayotgan muammolarimiz oldida bu eng biz haligi mukammallik, eng bir haligi pokiza bo'lish kerak bo'lgan joyimizga ham shunaqa yo'llar bilan o'tilyapti. Endi menimcha bunda terma jamoa kirish uchun pul berilgan nazarda tutmagan ota-ona. Endi bilmadim. Tepasi turmaganmi? Masalan, lekin stavkalar bor deyishadi. Stavka hozirgi kunda aytaylik, hozir yo'q. Yo'qmi? Shunaqa. Bugun yo'q. Bugun yo'q. Chunki bugun qila olmaydi-ya. Chunki internet rivojlanib ketdi. Musobaqalar ko'payib ketdi. Gap so'z tezda. Masalan, sizni o'g'lingiz yaxshiligini, mening o'g'limdan yaxshiligini bilasiz-da, terma jamoa kirmasa, siz bemalol YouTube'dami, Telegram'dami tarqatib yuborishingiz mumkin. Bugun rezultatlar. U paytlarda bu narsa yo'q edi. Bu Adnoklassniki bo'lardi. Buni ham hamma foydalanmasa, telefonlar oddiy knopkali telefonlar bo'lardi masalan-da. U paytda nima bo'lgan? Xudo biladi, Alloh alam masalan-da. Lekin mana narsa nazarda tutgan bo'lishi ham mumkin. Masalan, Toshkent terma jamoasi misolida kelib chiqsa, mana shu 6 ta O'zbekiston klubi bugun 2 tasi Toshkentda bo'ldi, 2 tasi Farg'onada, 2 tasi Namanganda bo'ldi. Bekitmaydi. Hammasi ota-onadan xarajatlardan bor keldi. Imkoniyati yo'llarga undan qarz qildi yoki xomiy topdi yoki qaysidir boyroq ota-onaga murojaat qildi. Amallab borib keldi. Bunaqa musobaqalar bola 17-18 yoshga to'lguncha 7 yoshdan hisoblang, 10 yil davomida siz ham Spark pulini ishlatib qo'yasiz. Agar oyiga, yiliga xarajatingiz 500 dollardan 1000 dollargacha bo'lsa, unga ko'paytirish Sparkga puli bo'lyapti. Yo, bu yerda shu terma jamoaga joylashish uchun degan. Endi uni bilmadim. Uni bilmadim. U endi murabbiylar vijdoniga, undan vijdoniga. Lekin mana hozir keling, mana shu yerda yana bitta narsani aytaman. Muxlislardan ham iltimos qilaman, buni jurnalistlardan ham. Endi o'zim ham jurnalistman. Ma'lumki, kichkintoyimdan uyalmayman, faxrlanaman. Agar men jurnalist bo'lmaganimda, hozirgi bosqichga chiqmagan bo'lardim.
Boyev bolasini olib ketadi dedi, yoki Kamal bolasi qolib ketadi dedi. Toshkentdan kelib chiqsam, viloyatda bilmadim. Paxtakor, Bunyodkor, Lokomotiv, Spartak, bizning klubimiz, bizlar ham boylar bo'lar. Kamallar ham bo'lar. Lekin musobaqaga ketyapmiz, bitta 2007-yil terma jamoani olib ketdik. Uchta bolada imkoniyat yo'q. Men oyligimdan beritsam oylik yo'q. Murabbiyni bizi murabbiyni xarajatini bolalarga sotmaymiz. Bir xil murabbiy o'zining xarajatini ham sotib yoradi, i do'lada ham qoladi. Bor gap bu. Bizi nima qildi? Asosiy tarkibga tusha oladi, o'yin oladigan imkoniyati bor odamlarga murojaat qilamiz. Ani imkoniyati yo'q, ma'mini to'lib olsang o'g'lingni ham kirish kerak degan emas. Shundoq ham kuchli. Asosiy tarkib a'zosi o'shanga iltimos qilgan, majburmiz. Agar Mamedda meni shotimda ortiqcha 10 million bo'lsa, terma jamoani yuborishga, o'sha Farg'onaga ham hech kimga murojaat qilmay, meni ham bet bor menda. Masalan, uyalama ertingni o'sha odamni oldi, masalan-da. Lekin biz boshqacha xot qilamiz. Shundoq kuchli bolani ota-onasiga murojaat qilamiz, agar buning sharoit bo'lsa. Buni ham qilib bering demaymiz. Mashinga homiy topsak bo'ladimi deymiz. 2 Buni yaxshi tomoni nimadaki, masalan, agar o'sha sharoit qilmasa, to'g'ri, u ham o'g'lini manfaati yo'lida yordam beradi. Sharoit qilmasa, ani bola ham bo'lmaydi, o'g'li ham bo'lmaydi. Musobaqa ko'rmagan sari bolan o'sishi har tomonlama so'nadi. Ruhiy, igrovoy, katta tomondan ham so'nishni boshlaydi. Shuning uchun bola ham kerak. Qachonki boyi bolasi ham o'ynashni bilsa. Lekin u trener yanitdi, bitta atir sovg'a qilib qo'ydi. Yangi yilda telefon sovg'a qilib qo'yib, bo'lgan kunda u sovg'a qilib qo'yadigan o'yinchi emas. Kimdir ziyonni hisobiga manfaat ko'rmaslik kerak. Haqiqatan ham o'ynasa, o'ynasan. Birovga ham yordam bersin. Chunki boy bolasi ertaga futbolchi bo'lsa, boshqa sohani talaqadi. Lekin uni homiyligi ostida ani ikkita kambag'al ertaga oilasini shu futbol bilan boqadi. Mahallasiga asfalt qiladi, klinika quradi. Mana ko'p futbolchilar hozir rahmat. Şu maş sahaya kızık şey yaptı. Böyle ötledi klinik ile kuruş yaptı. Kocası asfalt yaptı. Oğuz okuyan mektep ki hiç olmazsa partasını kras yapabilir. Mesela de futbol bu katta investisi. Bu narsanı bizi hali to'liq tushunib yetmadi. Agar bizi bolalar futboliga, men İtalya'dan murabbiy bilan ishlaymiz. Nimaga İtalya'dan men harajat qilib murabbiy olib kelyapman? Qilayotgan mehnatimiz ertasi ham bo'lsin deyapmiz-da. Xarajat qilib bitta murabbiyni kelib ketishi Italiyadan 5 mingga aylanadi. Uni mehmonxonasi, o'zingiz safar qilib yurasiz. I unga hali siz janarar berasiz. Shunchaki ishini tashlab sizga kelmaydi. Bolalaringiz o'yinini ko'rgan kelib ketmaydi. Biz nima bu xarajat qilamiz? Shu bolalarimiz boshqacha rakursda o'ssin deyapmiz-da. I shu Italiya trenerga aytdim. Arab davlatlari 80-90 yillarda Arab davlatlari qanday bo'lgan? Saudi Arabistonni hisoblaymiz. O'tdan o'tdi, ko'chib qatta suv, qatta o't bo'lsa, o'sha o'zini chodirlarni tikib qo'yib boqib yurishgan, to'g'rimi? Hozir Arab davlatlari dunyoni har sohada yetakchilikka davom etadi. Ko'p sohalarda homiy yoki turizm bo'lib ketdi yoki xullas Arab davlatlari dunyoda o'z o'rniga ega bo'ldi. Neft chiqqunga qadar. Ular qanday holatda bo'lgan? Ularni neft boyitib yubordi. Italiyan murabbiyga nima dedim? Boysunni ko'rsatdim. Namangan, Andijon, Samarqand bormagan joyimiz qolmadi. Faqat o'sha uzoqroq Qoraqalpog'iston, Xorazmga boraolmadik. Toshkent viloyatida juda ko'p joy, Qashqadaryolarga, Samarqandga bordim. O'yinni ko'rdi bir oy davomida dedi. Hayronda, nimaga sizlarni bolalar futboliga bunaqada? Superligaga bunaqada? Men unga bosh deyotgan edim. Sen Superligani ko'rib, bolalar futboliga, bolalar futbolini ko'rib, Superliga umumiy baho bermaydim. Men senga 15 yoshgacha bo'lgan davrni ko'rsataman. U bolalar futbolini balantiroq deyaptimi? Superligadan darajasini. Juda kuchli bolalar. Bizda Italiyada deyapti, bu yoshda bunaqa o'ynamaydi ekanman deyapti. Yevropada u kuchli insonlardan bittasi, o'sha Yevropada, Italiyada anaqa u. Instruktor, o'sha kitoblarni qo'llanmalar yoziladigan guruhdagi odamdi. Analitik ekan. Ikkin, men senga ishonch aytdim dedim. O'zbekiston Kubogining finaliga Olmaliq bilan Paxtakorga tushdi deb. Men mashinada o'tiraman, men tushunmayman o'yinga deb. Ko'rsat televizorda ko'raman.
Birinchi taymdan keyin telefon qoldi, meni olib chiqib ketdi. Keyin chiqdim, men senga nima dedim? Ochuv etish kerak-da. Keyin bitta jamoani mashg'ulot viloyatdan mashg'ulotiga bordik. O'sha yerda test olishimiz kerak, bolalardan 13 yoshli bolalardan katta sentralni stadionda bo'ldi, asosiy tarkib perdigravoy trenirovka ko'rdi. Bu nimaga bunaqa trenirovka bo'ldi? Men trenirovkani tushunmayman sen. O'yin epizodda bo'lmaydi-ku bu vaziyat. Tim bo'lib o'yin oldi mashg'ulot ekan, o'yin oldi mashg'ulotda o'yinga tayyorlanmadim. Bu bizda 80-yillarda qilinardi mashinasi. 30 yil oldingi narsa edi. Shablon bo'lib. Bizda Superligani murabbiyi qilayotgan narsa. Chunki bizda mana shunaqa italyanlar, belgiyalar kelib nazorat qilib ko'rib bermayapti-da Mahmetda hatto. Mahmetda yengillik kirdi futbolga, Mahmetda mana. Yoki o'zimizni kelib borib o'rganib kelishmayapti. Yoki o'zimiz kelib borib o'rganib. Keyin men boy arab mavzusini nima ko'tardim? Murabbiy ketdim-da O'zbekiston o'sha 70-yillarda futbolini aytonda. Iqtisodiyotda boshqa sohasiga ketmayman. O'zbek futbolidagi talantli bu o'zlashtirilmagan neft. Hozir mana Shomurodov rahmat Yevropaning eshigini ochib berdi bizga. O'tda o'ynab ketsa, mana kecha bitta hamkorim telefon qildi, Valensiya unga chiqibdi, o'zbek futbol bilan hamkorlik bo'lish qiziqish bor. Predlojeniye berdi. Endi yoz beraman dedim. Sekin-sekin qiziqishlar paydo bo'lyapti-da. Agar biz o'zbek futbolini bolalar tizimini shakllantirib olib, Superligamiz bilan birinchi ligamizni eksport bozoriga aylantirib qo'ysak bor-ku. Yoshlarni tushirib, o'ynatib, apkatchi qilib, tarqatadigan bozorga mana chaqqaliga aylantirib qo'ysak, Balqon bo'yiga O'zbekiston futboli Osiyoning millioner futboliga aylanadi. U milliardga aylanadi qachondir. Daromad keltirishga boshlaydi. O'sha neftga o'xshatdi. Hozircha biz o'zlashtirilmaganmiz. Hozir o'sha Jenoa'da o'ynab ketsa, unga qiziqish boshlasa, Sevilla bolalar futboliga e'tibor qaratadigan Maradona o'ynatib sotadigan kompaniya Sevilla O'zbekiston futboliga qiziqish bor. Ispaniyada Sevillani hisobga olmang. Real, Barcelona, Atletico Madriddan pastga hamma klub bor-ku, o'shalarga futbolchi tarbiyalash bilan o'zini qoplaydi. Marketing, televiziya va futbol sotish. Hamma klub O'zbekistonga qarashni boshlaydi. Italiyada Juventus bilan o'sha Milan, Inter, Romalarni hisobga olmasangiz, endi Roma hozir sal siyosatini o'zgartirgan, u 20-22 yoshli yaxshi o'yinchilarni olib sotishga o'tib oldi. Atalanta Bergamo degan joyda joylashgan, bu xuddi Milanni Toshkentning Atalanta olmaliq degan Bergamo. Shunda Milanni 60 km nariyoda deb kichkina joyda Italiyaning eng kuchli akademiyasini yarata oldi. Bu Atalantani ma'lum Chempionlar Ligasiga chiqishi, Italiyada Juventus, Inter Milanlarga raqobat qilishi, o'z-o'zidan bu moliyaviy anaqa bitta shayx kelib sotib olib bu ishni qilmadi Atalanta. Atalanta haqiqiy akademiyani barpo qildi. 13 yoshdan keyin butun Italiya bo'yicha 60ga yaqin filiali bor. 13 yoshgacha bolalarga tegilmaydi-da, lekin nazorat qiladi murabbiyni bilimini ham. Atalantaning uslubida 60ta Italiyada maktab ishlaydi. 13 yoshga kelganda o'sha 60ta maktabdan 20ta odborni bolalarni saralab oladi. Keyin har qanday musobaqalarda o'ynatib, o'zini farm klubida o'ynatadi. Keyin marhamat Atalantani bosh jamoasi bilan kutib turibdi. Atalanta shu sistemaga o'tib oldi. Yo 20-22 17 yoshli o'yinchini olib shans beryapti, sotdi. Yoki maktabdan chiqaryapti-da 16-17 yoshda C seriyaga, D seriyaga arendaga beryapti yoki atrofda davlatga arendaga beryapti. O'ynatib yana sotadi. Uje biznesini shakllantirib oldi. O'zbekiston ham shu narsani qilsa bo'ladi. Buning uchun bizga nima kerak? Murabbiy kerak, maydon kerak, musobaqa kerak. Bo'ldi. Lekin bizda mana shu uch jihatdan juda kuchli oqsash mavjud. Maydonlarimiz Toshkentda qurilish bilan bor. Maydon 1 yildan keyin kelasiz Toshkentga dom. Bizda hamma joyda shu qoldingiz, viloyatlarda ham. Kechqurun kommersiya o'ynaydi. Daromad qilish kerak. Projektor ko'chadagi kommersiyaga
bolalar abetda o'ynaydi. Sekunda qizig'ida. 3 yil bo'ldi, qancha murabbiylar bilan men tortishdim. U murabbiylarni nomini siz voy shular ham shular bilan ham tortishdingiz. Yozgi kunida ham Toshkent shahar chempionati soat 2 da bo'lardi. İyini yıldı. Şuna hangi tizim yap geldik ki bollan yazdı oynayabilir miyiz? Yazdı lagerge çıksın, kışlağı git etsin. Evet doğru. Yok ki meyli, tabi meyli aldı, keç kuru orta alıyor oyunun hatta. Yazdı ergenizin dam alış gerek, biz hani çillede dam almasayız bu mıydı? Ha bize de yazdı saat, bir taraf 8'den şahar çempiyonatı başlanırdı. Birinci 12 yaşıyla, bir saatten iki, 13, 14, 15, 16 yaş geçe. 16 yaş beçede, 15 yaş buna 16 yaş. Şimdi dubelge, kaldırgaç boladı gen, yani küçük olamayan, oyuna sveji düşemez gen bole. Eylül ayda saat 12'de futbol oynaydı. Tepe kuyaş. Motor oturup boladı. Motor oturup gen, tegi iski üstünlü. Rezinkadan qanaqa zahar chiqadi, o'pib ketadi, dixalga ochilmaydi. Yo'q, klublar shuni ma'qullayapti. Chunki o'zimiz ayamizga futbol turyapti. Ulaga chempionat o'tsa, shahar chempionatini yutsa, va bizning akademiyamiz zo'r tusi bo'ldi. Bo'ldi, boshqa narsa. Bolani ayash yo'q shunaqa. Mana bu yil shunaqa narsa bo'lmasligi uchun to'q yillarni shanbaga, juft yillarni yakshanbaga. Yoki yo, juft yilda shanba, to'q yilda yakshanba qo'ydim-da. Bola bemalol kelsin o'yinga. Ertalab 8 da o'yin qo'yatganman dedi. 3 yil bo'ldi komandalarni o'zining ixtiyoriga berganmiz vaqtni qo'yishi. Maydonga 8 da qo'yadi-da. 8 da o'yinga bola 6 da turishi kerakmi? U choy ichitsa og'ir bo'lib qoladi, choy ichmaysa qoch qorin bilan. Hali organizm o'g'anmasdan turib maydonga tushdi. Maydon soat 8 da o'yin boshlanadi. Tasavvur qilyapsizmi? O maydonga 7 da kelish kerak. Maydonda 7 da paxta ko'rdim Ahmedda, mana men shaxmatga deymiz. Bu yerda o'yin bo'lish uchun Sergelidagi bola nechada turish kerak? Shanba yakshanba mashina bozor, o'tdan o'tolmaysiz. Bechora bola 5 da turib 6 da yo'lga chiqadi. Probkadan o'tolish uchun. Yoki Sergelidagi o'yinga Yunusobodning komandasi, Maksim Gorkin komandasi nechada yetib borish kerak? Hali shahar chempionati ham 6 ta kubokdan 5 tasini yutgan bizni zo'r ishlayotganimizdan emas. Boshqa viloyatlarda hali tizim yo'ligida i bu natija mani mehnatimiz deb ayta olmayman-da. Men bolalarga ketdik deb hali. Men hech qachon shahar eng zo'ri demayman, Toshkent shahar. Bolalar futboli ham haqiqatda endi ancha gaplashsak bir chiqaveradi mavzular ham bu mana o'zingiz yaqinda iqtisod birinchi o'rinda turadi-da. Endi sizni faoliyat yaxshi faoliyat yuritishingiz baribir iqtisodga borib taqaladi. Yaqinda mana internet saytlarida, chempionat vaziyatida o'z bevosita shu to'g'risida gapirib o'tdingiz. Endi maosh olmasdan faoliyat yuritish, ishlash har qanday odamga qo'shimcha yuk bag'ishlaydi bu. Mehr berib endi ishlab kelayotganingizga endi men bilmadim buni qanaqa qilib ruhiy tomondan o'zini yengish mumkin. Menimcha yo'q, paxta ko'rdi ishlaganim foyda berdi shekilli. Ha, paxta ko'rdi 8 oylik oylik olmasdi. Lekin O'zbekiston chempioni bo'lardi. Hamma aytardi, paxta ko'r hakamni sotib oladi. Oylikmiz u, masalan, hakamga qatta pul berardi. Masalan, 2012 yilgi chempionlikni eslaysizmi? Krimetsli asosiy tarkibda o'ynagan, 20 yosh bola. Sergeyevli zaminda o'tirardi, Kazakli asnovada o'ynagan. Chunki paxta ko'rda pul yo'q edi, yaxshi o'yinchi olib kelishdi. Majbur akademiyadan bolalar uchirdi. 2014 chempion bo'ldi. U bir yil esimda 8 oyga chiqqandi. Unda farzandlarim endi tug'ilgan, egizi juda qiynalardi. Endi hammani rizqini Xudo baribir tekislab beradi. Oylik rizqimiz oylikdan emas. Rizqimiz Allohdan. Bu yerda nima bo'ldiki? Pandemiya bizga juda kuchli ta'sir qildiki, biz badal pullari evaziga shakllanadigan tashkilotimizda nodavlat notijorat. Badal puli olinadigan payt karantinga yopildi 30-martdan, bizani 1-2 ligamiz 18 detski ligamiz boshlanishga, o'sha bilan biz 7 oylik xarajatimizni qoplardik. Maoshlar katta emas, 1 million 600dan 2 million 400gacha. Badal miqdori qancha edi? Badal 2-chi ligamizniki 10 million hakamlar xarajati bilan. Shundan 3 millioni hakamlarga ketadi, chunki 2-chi ligada brigada ishlaydi. Komissar bo'ladi, inspektor bo'ladi, 4 ta hakam bo'ladi. Komandalar ham ko'p emas, 14 ta, 16 ta bo'lardi.
keyin bolalar futbolidan biz majburiy fuznos yurardik 18 liganimizda. O'sha jami yig'iladigan pul bizani 7-8 oyimizga yetib berardi-da, shunda ham shahar federatsiyasi 3 oy olmasdi. Masalan, biz martda pul tushishi, fevral oxirida pul tushishi boshlardi-da, fevral oxirida biz o'tgan yil noyabr oyligini olardik-da. Keyin keyingi noyabr kelib yana tugirdi pulimiz. De? Keyin fevralni yana kutardik, 2 oy, 3 oy sabr qilardik, lekin 10 oygacha hali chiqmagan edi. Keyin yana nima bo'ldi? Bizi bo'tdi istagan hozir boshqa odamni ishga oling, 2 haftadan keyin ketadi. Axir kollektiv yig'olganmizda. Axir hammasini ham tirichiligi bor deb aytmayman. Masalan 11 kishi bo'lsa, farrosh ayolimiz bor. Uni xo'jayin rahmatli bizdan oldin shu yerda ishlaganlar 2 oylik bola bilan qolib ketgan edi, xo'jayin o'tib qolgandi. Ya'ni 2 ta farzandi, qo'ldi 2 oylik chaqaloq bilan. Mana o'sha yerga achinaman hozir. Faqat daromadi bizdan. O'zi arzimagan. Yaqinda bitta xodim oilaviy COVID bo'ldi. Mana hozir eshikdan kirib ketgan murabbiylarga qaraydigan o'sha tizimiga, botti tizimiga qaraydigan otasi, onasi hozir bolnitsada COVID. Er xotin COVID bo'lishdi, bu yil uylangan. Oylik 10 oydan beri. Qanaqa yo'lingni bilasan? Bir oy oldin yuri o'ynadi o'tirdim. Ota-onam saxir COVID bo'lishdi. Hozir COVID pnevmoniyaga aylanmoqda, saxirda juda qiynaladi. Azgina bor ekan zanachkada hammasini ishlatdim. Masalan, hamma o'ylaydi, Odil Ahmed akademiyasidan keladi, bolalar sanaydi, 2 mingga ko'paytiradi, 10 million bizda bepul. Odilning ota-onasiga baraka topsin, shu odam yaqinda amakim o'tib qoldi, joylari jannatda bo'lsin. Murabbiylarimiz oyligini beradi-da, bizni maydonni xarajatini yopib yursak bo'ldi. Bizda asoslari zo'r bo'ldi, bepul. Ham kelib ham qo'y sanaganda sanab ketadi bir xil ekanda, mana kecha bitta qiziq voqea bo'ldi. Ining dar olishimiz kerak, klubning dartiga qoldi. Endi necha yildan beri Abu Sahidan bitta odamni olib realizatsiyaga deb turindi, bir oydan keyin pulini qilib beraman. Qadirdon bo'lib qo'yamiz, berib ketdi, keyin pul oladigan payt keladi, tayyorlab qo'ydim, o'tgan kun uyimga kelib keting dedim. Uyingizdan olaman, Chinozar 23 da turaman, faqat kechadan keldi deb. Qayerda uyingiz? Mana mana shu dedim. Mana siz Darxonda turasiz, deb o'yladi. Odamlar shunaqa-da, yani klubi bor, sayti bor deydi. Oke, mana shu telefonni men yiliga telefon almashtirardim, klub ochmagunimcha. Sinib yotibdi, ishlamaydi, chalishlik. 2015 yildan beri telefon almashmayman, chunki 17 yil klub ochganman. Barakasini bersin. Masalan, bu hammasi kelajak uchun. 10 yildan keyin ertaga mana shunaqa Odildagi, Shomurodovdagi mevasini berishni boshlaganda, albatta esdan chiqadi hammasi. Nasi bolalar ham shunga chidab yashashi. Umid bilan. Umid qilishi ham. Chunki bizning bitta jamoamiz kecha ham sal anaqa bo'ldi. Nodir aka, shu oy oxirgi ishlaymiz deb aytdingiz. Ya'ni baribir ishlayapmiz. Endi ketdim. Biz anaqa dedim. Titanik cho'kayotganda kema komandiri bilan, kapitani bilan musiqachilar tashlab ketmagan-ku. Biz o'sha musiqachimiz Titanik dedi. Kecha Absalom Azizov eng katta rahbarimiz Afud Ufada katta yig'ilish shot qizibdilar. O'shanda bizdan tashqari yana bitta ikkita viloyatda muammo bor, lekin ularda biza chalmaymiz. Qaysi qismini olganda keyingi qismini olish olmayapti. Bizda qaror asosida, o'sha 211-chi qaror asosida Vazirlar Mahkamasi may oyida chiqqan qaror asosida bir sinov tushgan edi. Kecha bizdan masala ko'tarilibdi. O'sha katta rahbarimiz o'zi hokimga aytishini aytib o'tibdi yig'ilishda. Endi kutyapmiz, balki bu efirga chiqqanda bizni oylik olgan bo'larmiz, lekin balki olmagan bo'larmiz, chunki bizga 2 hafta oldin ham ishing hal bo'ldi deb aytishgan. Alam qiladigan narsa nima deb bilasizmi? Yaqinda terma jamoalarni o'sha 2006-2008-larni Bunyodkor stadionida tayyorlayapmiz. 4-chi maydon bo'lsa, bu yerda 5, bu yerda 6 diskussiyaviy maydonlarda. Nariyoda 6-chi bilan 5-chida qaysidir soha vakillarining kubogi bo'ldi, smetasi 300 million, 400 millionda. Bizda aytdi, terma 2007-yil terma jamoa shakllantirgan bosh murabbiy Aleksandr Xvastunov, yordamchi Jahongir Usmonov, Xvastunov keldi, Nodir
formamız yok. Biz zborniyiz. Şehir zborniyiz. Anı müsabakıyım, Toshkent şehir tamamına tutuyoruz. Biz de nasıl mıydı? Artel televizörle, peçle veriliyordu, başkalı, çıralı kim o gün, hata hata hulle, kubukla veriliyordu de. Ulu biz de çok hoş kendimi yapmıştı. Bu da havaskar teşkilatı kadınları. Şimdi hem hemen şikayet, ikinci ligeden oyuncu koşken, netice kediden koştu. Yine öteki komentarşadı, ne demek ki Cahan Çibiyanet'e çıkmayalımızdı, Samuel'i sokuşadı, Abraham Fakasim'i fıdı, bize hani sokuşadı. Ve halen ki, Mehmet'in pülünü sallak işletti biz. Mehmet'te iki düştü, valenin müsabakaya hamiye kadar görünme, futbol kemiz yok, anette, yanımızda meydandı. O'zbek futboliga zarracha foydasi keyinchalik tegmaydigan odamlarga 300 million 400 million ko'z oldimizda bo'lyapti-da. Bizda pul yo'q emas, biz qashoq davlat emasmiz. Biz ham O'zbekiston deb qo'yibdi. Bizda pul bor. Faqat o'sha futbolni o'sha futbolga ajratilayotgan pullar futbolni kelajagiga o'sha daryonichi to'g'ri kesimida suvni ochib olishimiz kerak. Mesela hazır Amu Daryo'nu bitti o çorçuz hemen Dekhon özü bilip bilip pahtası gibi, gallası gibi bilip bilip arağın açacak. Bize de şu pul doğru açılmıyordu. Joylardaki futbol asosiyasiyalari en noçor tashkilot hisoblanishadi. E'tibor kam, maaşlı nihayet azligi bu. Anchadan buyon bu borada bir necha bor hatta ki bong urib keldik. Endi şu bu arada bir misal keltirib o'tmoqchimiz, ajoyib bu mana shu vaziyatni yechim bo'la olsa. Yaxshi bilasiz, Qashqadaryo viloyati hokimi Nuriddin Zayniyev futbolni yaxshi ko'rgan, endi viloyatni birinchi rahbari qiziqsa, o'sha joyda, o'sha hududda albatta hududiy federatsiya ham, komandalar ham yaxshi rivojlanadi. Qashqadaryo viloyatining jamoalari, nashi Nasaf, Mashal, Shortan, hattoki 2-chi liga jamoalari ham viloyat futbol federatsiyasiga ma'lum miqdordagi mablag'ni o'tkazib berishardi. Şunu hisobiga federatsiya öz faoliyatini bir maromda o'tkazib, o'sha belgilangan taqvimdagi musobaqalarning barchasini öz vaqtida o'tkazishga imkoniyat tug'ilardi. Endi ikkinchi misol mana Namangan viloyatida. Xarilo bozori futbolni qanchalik ashaddiy ishqibozligi haqida juda ko'p bor eshitganmiz. Bu borada misollar ham keltirishadi, aytishadi. Mana Shuhrat Mirxoldirshayev kelgandan keyin Futbol assotsiatsiyasini Namangan viloyat bo'limini moddiy texnik bazasi mustahkamlanib, mana ancha yaxshi darajaga chiqdi. Shuning uchun biz xohlardikki, joylardagi hokimlar Superliga klublariga hadeb e'tiborni qarataolmasdan mana shu bosh viloyatda viloyatlardagi futbolni bosh tashkilotlarga ham qandaydir bir yordam qo'lini cho'zib, mana shu nochor endi nochor deb aytishga haqlimiz chunki mana hozir Nodir Xo'ja bilan gaplashganimizda ham 10 oylab maosh olmasdan endi tirikchilikni o'tkazish birinchi o'ringa chiqib qoladigan bo'lsa futbolni qachon rivojlantiramiz. Mana shu qandaydir pessimistik ruhda sizlar bilan xayrlashamiz. O'ylaymizki, O'zbekiston futboli ijobiy qadamlarni bosib tashlashni boshlashi, ijobiy reyslarga tushib olish yo'lida biz tanqidlar qilamiz, kamchiliklarimizni ko'rsatamiz. Xudo xohlasa mana shu orqali rivojlanishga tushib olamiz. Futbol Time'dan uzoqlashmang va bizga obuna bo'lishni unutmaysiz degan umiddamiz.